Davlat xavfsizlik xizmati va Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Bayariq tumanida qimorxona faoliyati fosh etildi. Tadbir davomida tumanning Xalqobod mahalla fuqarolar yig'ini, Eshmoqsoq qishlog'ida yashovchi 38 yoshdagi ikki fuqaro shu qishloqda joylashgan oshxonani ijaraga olib, bu joyni qimorxonaga aylantirganligi aniqlangan. Ushbu oshxonada qimor o'ynayotgan 8 nafar fuqaro tomonidan tikilgan pullar, o'yin kartalari va toshlar daliliy ashyo sifatida olingan. Holat yuzasidan qimorxona tashkil etgan 2 nafar shaxsga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Kimlardir halol peshona teri bilan pul topib, oila tebratayotgan bir paytda siz tasvirda ko'rib turgan shaxslar topgan pullarini tavakkal o'rtaga tashlab sovurish bilan ovora. Yozyovon tumani Guliston mahalla fuqarolar yig'indagi choyxona egasi ushbu maskanni qimorxonaga aylantirib ulgurgan ko'rinadi. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi hamda Yozyovon tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida tumanning Guliston mahallasidagi choyxona xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda Choyxona egasi 10 nafar shaxslarga tavakkalchilikka asoslangan qimor o'yini o'tkazish uchun sharoit yaratib berganligi aniqlanib, qimor o'yinidan jami 1900 AQSh dollari, 12 million 502 ming so'm pullar, choyxona egasini esa qimor o'yiniga sharoit yaratib berganligi uchun olgan 150 ming so'm pullar, suyak oshiqlar va boshqa buyumlar daliliy ashyo tariqasida olindi. Qimor va tavakkalchilikka asoslangan o'yinlarni tashkil etish hamda o'tkazganlik uchun qonunlarimizda javobgarlikning muqarrarligi belgilab qo'yilgan. Noqonuniy qilmishlarni hech kim sezmaydi, ko'rmaydi, qabilda ish ko'rib qolmoqchi bo'lgan choyxona egasiga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Mazkur holat yuzasidan ushbu fuqaroga nisbatan qimorxona tashkil qilish, ya'ni Jinoyat kodeksining 278-moddasi 2-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan.